Hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan men yana o'sha VIP Behruz. Nimada chekada chiqqan o'ngga, chapga degan narsalarga e'tibor bermaysizlar. Chunki men nimada joystikda o'ynayman. Bo'pti, unda sindirishni boshlaymiz. To'xtanglar. Bitta настройка o'zgarib qolibdi. To'g'rilab qo'yay, keyin videoni yoqaman. Do'stlar, настройка deb nimada o'yinni ikkitalik qilmoqchi edim, chunki singlim ham kiraman deb qoldi. Bu like blok kartasiga. Xo'sh, mana joystikda o'ynayapman birinchi marta. Lekin joystikda o'ynashni bilaman. Qotyapti чё-то, ha mayli. Nima tushyapti? Hech nima tushmayapti-yu. Matega tushdi. Aytgancha bizda loy kitob suv bor ekan. Hozir kitobni ochib ko'ramiz. Hozir ochib ko'ray. Bopladim-ku bolalar. Qanday ochardi? Bu elementar. Bu ham elementar. Bu 100 qanday ochardi-ya? Esdan chiqib qoldi. O'zim ochamanmi deyman. O'zga o'ynaymizmi? Yana hozir endi o'zim qo'limda ochmasam bo'lmayapti-da чё-то. Ha, bo'ldi. Короче, bizga po'xo'y. Bu kitobni tashlaveramiz. Mana singlim ham qo'shildi. Qo'shilyapti. U nega paydo bo'lishi bilan bopladik-ku. Negr paydo bo'libdi. Yonimda o'tiribdi chunki. Negr qanisan? Xo'sh, negr yiqitib yubordik. Va ha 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 ha. Negr ham yonimda o'tiribdi. Menga baliq tushibdi. Negr, qara menda nima borligini qara. Yaramas, negr. Sen har doimgidek negrsan. Aytgancha, nimada mana bu yoqda endi portal bor. Voy. Menga totem tushganmidi? Totem tushganiga endi o'lmasman men. Bo'pti, hamma narsalarni yig'ib yuraman. Birinchi qalqon tushdi menga. O'lishni boshladim shu. Men uni urdim, o'zim yiqilib tushdimmi? Aka, men qizman-u. Xo'sh, tepada uchib chiqdi. Sen negrsan. Sen negrsan. Xo'sh, do'stlar, itaravermasangchi men ham narsa olay, yaramas. Men ham narsa olishimga yo'l qo'yasanmi, yo'qmi? Urmagin, ko'p urish mumkin emas. Xo'sh, sen hozir ursam xafa bo'lmaysanmi? Shabona? Ha, sen ursam xafa bo'lmaysanmi? Yo'q. Yaramas. Xafa bo'lmayman deb o'zi yiqityapti. Jonga tegding. Jonga tegdi bu qizim. Oy. U ham yiqildi, men ham yiqildim. Bashot bo'ldik biz yani. Yo'qol, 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 yo'qol. Yo'qol, yo'qol. Ha, baribir tushirib yubordim-ku. Sekin gapiring. Endi portalga yo'l qurib borishimiz kerak. Endi portalga yo'l qurib borishimiz kerak. Hamma narsa pastga tushib ketyapti. Ha, yashamaylik ekan deya. Bo'ldi. Aka, mana tushdi. Nima tushdi? Tushib ketdim. Hozir ko'rsatasan, yoningga borib olay. Hozir. Ko'rsatchi. Qani, nima ekan? Ender Pearlmi? Menga tashib bergin, nariyoqqa yugurib borib sakrab otaman. Menga tushib qoladi. Boplading-ku. Senga tushib qoldi. Ey! Nega urasan? Ender Pearlni ham ishlatib qo'ying. Birinchi yarim final kim yutarkan bilmaymiz. Baribir ham sen deb Video olinyapti. Yaramasganda. Bu yerda qovoq nima qilyapti? Kimdir qovoq qo'yib qo'yibdi. Kimdir ko'rdimi? Hozir qaytadan ko'rsataman. Qani qovoq, qani, qani, qani qovoq? Ko'rishga ulgurmay qoldinglarmi? Hozir qaytadan ko'rsataman. Qayerda edi qovoq? Qovoq kim qo'ydi? Ana, qovoq emas, qor blokka ham qo'yib qo'yibdi kimdir. Jonga tegdinglar. Xo'sh. Yo, oltin shim tushuvdi. Shimimni kiyib oldi shabona, yaramas. Ha, mayli. Зато unda mana bunaqa slif basharayu. Menda esa skinimni u ko'rmaganda meni skinimni. Men Mana meni skinim. Mana meni skinim. Mana meni skinim. Mana shunaqa skinlar u ko'rmagan faqat. Dikkin. Mana meni skinim. U yerda Mana meni skinim. Nezit yotibdi. Qandaydir баг bo'lib qolib, meni skinim unga, uni skini menga ko'rinmaydigan bo'lib qolibdi. Bir-birimizni one-shot qildik birga. Negadir har doim sindirgan narsa singlimga tushyapti. Menga emas. Yarama, uravermagin. Uravermaginda, bo'lmasa men ham seni uraman. Tushundingmi? Birinchi yarim final nega seni urib bo'lmayapti? Ha, endi urib bo'ldi. O'tirma. U chiqib kelishi bilan uraman. Lap qilich bilan. Dikkinishtin digidi. Jinni o'tirgandim-ku. Sindira olmay qoldim. Yana chiqib keldi bu. Voy, qilich bor edi menda. Ketdi qilichimiz. Steve bashara yo'qol. Steve bashara emasman men. Bashara emasman. Singlim nima qilyapti ekan? O'ylab yotibdi ekan. Menga bitta ham blok tushmadi. O, zo'r narsa tushuvdi. Aksalyot tushuvdi. Boqib olardim uni. Yaramas, aksalyotimni yo'qotding. Yaramas, yaramas. Yo'qol. Yo'qol, yo'qol. One-shot qilaman seni men endi. One-shot bo'lasan. One-shot bo'lasan. Men jonim ozgina qoldi, sen one-shot bo'lasan baribir. Seni one-shot qilaman men. Meni hayvonimni yo'q qilding. Turgan joyida o'ldirib qo'ydim. Qani one-shot qilib keladi. Dang! O'zim uraman deb. Voy, voy dod, voy dod, qurbaqa kelajotir. Nega elementar ochdim? Aka, kreativga yoqing. Kreativga o'tmaymiz. O'tib qo'y. Video ketyapti. Xo'sh. Nedir kirib yotibdi u yerda. Voy, yaramas, laki blokka olamoqchi edim. Urmay o'ynagin, urgan jinni bilib qo'y. Ha, jinni, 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 voy, jinni, voy, jinni, voy. Ay. Shunga shunchami, a? Video ketyapti. Video ketsa, video ketaversin. Birga tushdik. Men yarataman. Singlim o'yindan chiqib ketdi. Bitta men o'ynayman, bo'ldi. Xo'sh. Lucky block sakrab sindiramiz bolalar. Mehromga kiring deyman. Chiqib ketdi bu. Xo'sh, singlim chiqib ketdi mana. Negadir zerikkandan chiqib ketdi. Mayli, bu kartani endi o'zimiz zerikib o'ynaymiz. O'zi shuni ham bir o'zim o'ynamoqchi edim. U kiraman deb qoldi. Do'stlar, aytib qo'ymanglar, singlim bilib qolmasin bu narsani. Yo'q, yo'q, qandaydir qilich bilan sehrlangan olma tushdi. What the fuck? Motherfather. Hozir. Bunday qilmasam bo'lmaydi. Buni umuman aytmanglar. Voy, tushib ketdim. Endi shunday qilichim bilan olmalar yo'q bo'ladi. Voy, shuncha qilganim. Xo'sh, ha mayli. Sindiramiz. Sindiramiz. Shabona? Nega boshqa мир da o'tiribsan? Bu мир ga kirmaysanmi? Unda bu xonadan chiqib ket. Yo, buni ham saqlab qo'yishimiz kerak. Opa. Qani u? Kiyib oldikmi? Kiyib oldikmi uni? Do'stlar, kiyib oldikmi uni? Kiyib olibmiz. Kechirasizlar kiyib olganim uchun. Aslida kiymoqchi emas edim. Mana bunday qilmasam cho'ta asab buzilyapti-da. Qo'lim bilan qilaman. Mana sizlarga texnologiya. Xo'sh, ochamiz, tun ham bo'lib qolibdi. Uf, yana kiyib olyaptim. Qo'lda qilaman, короче. Hozir qo'lda qo'yay bu narsani. Bo'lmasa jonga tegadigan bo'lib qolibdi. Mana xayriyat bo'ldi. Yashamaylik ekanda ya deb o'tiruvdim ichimda. Opa, sindiramiz. Umuman blok tushmayapti. Hamma narsa tushib ketyapti pastga. Ender portali ko'z yo'q. Ko'z ham tushishi kerak bizga. Mayli, narsalar tushaversinchi. Do'stlar, Ender portalga yo'l ochganimdan keyin videoni yoqaymikan, hazillashdim. Bu videoning ikkinchi qismi ham bo'ladi. Bu video birozdan keyin tugaydi lekin. Shuning uchun xayr deb qolamiz. Sizlar bilan birozdan keyin. Xo'sh. Opa, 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 opa. Opa. Hop, hop, opa, hop, hop, opa, hop, hop, opa. Opa, opa. Ender portalga yana qancha bor? Voy, ancha kunlar bor. Meni kechirasizlar, qop-qorong'uda o'tirasizlar. Meni kechirasizlar, qop-qorong'uda o'tirasizlar. She'r eshitinglar. Bulutcha, bulutcha, admin sassiqcha. Bulutcha, bulutcha, admin sassiqchamish. Bu she'rni kimdir sizlarga aytganmi? Aytmagan. Men aytyapman sizlarga. Versak tushdi. Versak tushdi. Versak tushdi. Yeah, baby. Versak qo'yamiz. Endi bizga tosh kerak. Tosh kerak desak, pishirilgan tosh beryapti. Pishirilmagan tosh kerak. Ya, bermayapti endi, yaramas. Tosh kerak. Tosh kerak. Tosh kerak. Uy, uy, nima berdi hozir? Nima berib qoldi hozir? Elementarni ko'raylik. Mana buni saqlab qo'yish kerak. Mana buni ham saqlab qo'yish kerak. Xo'sh. Mana buni ham saqlab qo'yish kerak. Mana shu narsalarni saqlab qo'yish kerak. Keyinroqqa. Mana bu esa bizga mana bu uchun emas. Qanday qilardi? Mana bu uchun kerak. Sekin tushiramizmi bolalar buni? Sekin tushiramiz. Tushmay qoldi sekin. Sekin tushmaysanmi? Yaramas. Tush sekin. Tezlashib ketyapti. Yo'qoldi. Xo'sh, saqlab qo'yamiz buni. Xo'sh, bu Ender Dragon bilan jangga kerak. Ender Dragon bilan. Xo'sh, bu yetarmigina? Aytgancha bizda Ender chest bor-u, yetadi.